Aziz yurtdoshlar, O'zbekiston 24 telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Xabar qilganimizdek, Toshkent shahar Fayzobod mahalla fuqarolar yig'inida ichki ishlar bosh boshqarmasining ro'yxatga olish va diagnostika markazi qad ko'tardi. Raqamli innovatsion markaz loyihasida dunyoning rivojlangan mamlakatlarining ilg'or tajribalaridan foydalanildi. Kuni kecha davlatimiz rahbari ushbu manzilga tashrif buyurdi va uning imkoniyatlari bilan yaqindan tanishdi. Ayni paytda hamkasbimiz Nazira Mambet Sharipova ushbu markazda bo'lib turibdi. Ular bilan biz jonli bog'ladamiz. Hurmatli hamkasbim, marhamat, efirdasiz. Assalomu alaykum. Ayni daqiqalarda biz Mirobod tumanida joylashgan, Mirobod tumanidagi Fayzobod hududida joylashgan yangi ro'yxatga olish diagnostika markazidamiz. Aynan ushbu markaz an'anaviy shu texnik ko'rikdan o'tkazish, agar haydovchilik guvohnomasini berish masalalarini ancha vaqt nuqtai nazaridan qisqartirdi. Agar avvallari ana shu Fayzobod hududiga haydovchilik guvohnomasini olish, umuman texnik ko'rikdan o'tkazish uchun kelganlar ataylab bir kun vaqtini shu yerga mo'ljallab kelgan bo'ladi. Bugun esa mana shu yangi raqamli innovatsion tizim tufayli bu yerda xizmat ko'rsatish darajasi umuman tamomila raqamlashdi, avtomatlashdi va kelgan har bitta yurtdoshimiz 15-20 daqiqa ichida o'zining maqsadiga erishib shu ishlarni yakunlab ketishi mumkin. O'zining haydovchilik guvohnomasini olish yoki avtomobillarni texnik ko'rikdan o'tkazishi mumkin. Ayni daqiqalarda mening yonimda suhbatdoshim Ichki ishlar vaziri o'rinbosari Bekmurod Abdullayev. Aytingchi, bu tizim qanchalik odamlarga xizmat ko'rsatish sifatini yaxshilaydi va qanchaga biz aytayapmiz hozir 15-20 daqiqaga qisqardi deb. Real vaqt rejimida qancha vaqtga qisqardi? Assalomu alaykum. Mana yuqorida o'zingiz ta'kidlab o'tdingiz. Aynan Toshkent shahar yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi ro'yxatga olish va diagnostika markazi oldin mana xalqimizda juda tanish bo'lgan Fayzobod ichki ishlar bo'limida yangi ro'yxatga olish va diagnostika markazini umuman yangilangan, ya'ni raqamlashtirilgan va inson omilini umuman istisno qilgan holdagi tizimi test ravishda kecha prezentatsiya qilindi. Demak, bu tizim hurmatli prezidentimizning Ichki ishlar vazirligini to'liq raqamlashtirish va shu jumladan aholiga xizmat ko'rsatish samarasini oshirish, ularga qulaylik yaratish bo'yicha bergan topshiriqlar asosida ishlab chiqilgan va kuni kecha o'zingiz guvoh bo'ldingiz, biz bu tizimni to'liq onlayn ravishda ko'rsatib berdik. Mana yuqorida tizim qanday ishlaydi? Tizim 3 bosqichda ishlaydi. Mana hozir biz turgan joy bu 1-chi bosqich. Mana bu yerda 5ta yo'lagimiz mavjud. Demak, 1-chi yo'lagimiz bu yuk avtomobillari uchun, 2-chi yo'lagimiz bu nogironligi bo'lgan fuqarolarimiz uchun va mana bu 3ta yo'lak umumiy qolgan haydovchilar uchun mo'ljallangan. Demak, haydovchi mana bu yo'lakdan yaqinlashib kelganda bu Sony Note 8likda to'xtaydi va shunda mana bu aqlli kameralar uni davlat raqamini o'qiydi va shunda uning yo'l harakat xavfsizlik qoidabuzarlik qarzdorligi mavjud emasligi yoki majburiy ijro soliq organlaridan qarzi bor, qarzi yo'qligini tekshiradi va mana bu 2-chi tabloda agar fuqaroning qarzdorligi mavjud bo'lsa, unga chapga, ya'ni qizil yo'lak bo'ylab harakatlanish tavsiya qilinadi va bu qizil yo'lak bo'ylab harakatlanib, avval agar bilsangiz, taqiq yoki bir qarzdorlik bo'lsa, bor buni yopib kelish kerak edi. Bu yerda mana ma'muriy binoda hamma sharoit yaratilgan, bu yerda qarzdorligini ham bartaraf qilib, qaytadan bu yerga murojaat qilish imkoniga bo'ladi. Shu yerda o'zida. Agar fuqaroning hech qanday qarzdorligi bo'lmasa, demak bu keladi mana bu bizi davlat xizmat ko'rsatish joyimizga va bu yerda o'zi mana masalan o'ziga ma'qul bo'lgan tilni tanlaydi va transportni ko'rikdan o'tkazish bo'yicha unga mana elektron nobat rasmiylashtirildi. 20-chi raqam chiqdi bizga. Deylik, transportda kelyapmiz. Deylik, mana biz davom etamiz. Endi bizniki nisbiy u haydovchimizni o'zini bor. Demak, bu transport hozir ayni daqiqalarda ular ham o'sha navbatdan o'tdi hisobi. Mana bu e'tibor bersangiz, chap va o'ng tomondagi tablolarimizda fuqaroga chiqadi. Demak, uni raqami va raqam navbat raqami orqali uni mana bu 10ta oldimizda turgan bokslardan qaysi biriga harakatlanish to'g'risida topshiriq beradi. Demak, mana shu 10ta boksga ham o'sha mashinalar, transportlar kirib, texnik ko'rikda bir vaqtning o'zida ishlaydi. Barchasi bir vaqtning o'zida ishlaydi. Va
Hozir yana tasvirchimizdan iltimos qilamiz, mana shu yerdagi jarayonlarni ko'rsatishni, mana 10 ta boksga transportlar bemalol bir vaqtning o'zida xizmat qilish imkoniyatiga ega va bir kunda qancha transportga mana shunday xizmat ko'rsatish mumkin? Bir kunda biz bemalol tizim to'liq ishga tushgandan so'ng 500 tadan 1000 tagacha xizmat ko'rsatish mana shu yerda imkoniyatga ega bo'lamiz va bunday stansiyalar albatta shahrimizni boshqa joylarda ham o'z ishini albatta kelgusida olib boradi. Va kuni kecha davlatimiz rahbari mana shu obyektga tashrif buyurgan paytida o'sha texnik xizmat ko'rsatish, texnik ko'rikdan o'tkazishning yana bir muhim jihatiga alohida e'tibor qaratildi. Bu chuqurlashtirilgan avtomobillarni texnik ko'rik jarayonidagi aynan ekologik ko'rik. Mana shu ko'rik haqida ham aytib bersangiz, qanchalik necha xil komponentga tekshiriladi va masalan, oldin qanaqa edi, bugun qanchalik o'zgardi? Mana yuqoridagi bizni o'sha Yevropa standartlariga to'liq javob beradigan Fransiyada ishlab chiqarilgan demak uskunalar olib kelingan. Bu uskuna demak avtoulovlarni uglerod toksi ya'ni gaz miqdorini tekshirishga xizmat qiladi. Buni marhamat bir ko'rsatib bering. Mutaxassisimiz buni oldiroq yuboring. Mana hozir ayni daqiqalarda eng muhim texnik ko'rikning eng muhim bosqichidamiz. Aynan chuqurlashtirilgan ekologik texnik ko'rik. Yangi bosqich. Yangi bosqich. Endi oxirgi paytlarda o'zingiz ko'rib turibsiz, mana ekologiyada bo'layotgan muammolarimiz, havoni keskin zararlanib ketishini oldini olish maqsadida bu tizim mana joriy qilindi. Bugun mamlakatda ham keng jamoatchilik orasidagi bir e'tirozli fikrlardan biri aynan yo'llardagi tirbandlik va aynan ekologik masalalar, shu havoning buzilishi, o'sha changning ko'payishi masalalari va shu nuqtai nazardan mana shunday texnik ko'riklar aynan mana shu shahrimizning ob-havosi, shu atmosferaga tarqalayotgan zararli moddalarning oldini olishga, aynan transportdan chiqayotgan zararli moddalarning oldini olishga xizmat qiladi va statistikalarga e'tibor qaratsak, 70%dan ortiq zararli moddalar avtomobillardan tarqalar ekan va shu nuqtai nazardan bu o'ziga xos yechim sanaladi, shundaymi? Xuddi shundoq, mana hozir uskuna hisoblagandan so'ng, demak, u 3 xil miqdorda demak hisoblab beradi. Ya'ni agar belgilangan miqdordan baland bo'lsa, unga demak qizil stiker beriladi. Miqdorlangan belgilangan miqdorda bo'lsa sariq va yaxshi holatda bo'lsa, miqdordan past bo'lsa unga yashil stiker belgilab beriladi. Qanday holat aniqlanadi tekshirish jarayonida? Bu tekshirish jarayonida mana tizim o'zi oladi va bu yerda tasta filtrlari va barcha uskunalar bor, aniqlab bu yerda ekranda u holatni o'zi chiqarib beradi va oxirgi bosqichda biz uni ko'ramiz. Oxirgi bosqichda bundagi xulosa 3-chi bosqichda demak stiker tizimida unga beriladi. Beriladi. Va mana hozir tasvirchimizga iltimos qilamiz, aynan real vaqt deyishimda mana shu avtomobilni chuqurlashtirilgan ekologik texnik ko'rikdan o'tkazish jarayoni ketyapti. Mana shu monitorlarda ko'rsangiz, hozir suhbatdoshimiz tushuntirib bergandek, 4 xil komponentga tekshirilyapti bu yerda va o'sha xulosa yakuniy qismda aytiladi. Shundaymi? Qanday tahlil qilinadi xulosani? Qanday qilib beradi bu? Xulosani avtomatik tarzda xulosasi o'zi yetib boradi. Inson omilisiz. Inson omilisiz. Biz buni shunday tekshirib beraveramiz. Natijalari inson omilisiz avtomatik tarzda raqamlashtirilganda o'zi yetib boradi. Qayerdan biz bilib olamiz? Agar mana shu avtomobil yoki mening avtomobilimga qizil stiker yoki sariq stiker bo'lishini bosqichda uni sizga topshirishadi va xulosasi bilan. Keling, shu o'rinda mana shu stikerlar masalasida gaplashsak-da, qizil, yashil, sariq stikerlar bu demak, o'sha transport vositasining qanchalik ekologik barqarorligini, ekologik sifatligini belgilaydi, shundaymi? Yoki boshqa aynan shu avtomobildan chiqayotgan gazni qanchalik nimaga havoga zarar keltirayotganligini miqdorini aniqlab beradi va kelgusida hozir joriy qilinadi qaror loyihasi tayyorlanayotgan buferli zonalar tashkil qilinadi. Demak, ana shu birinchi zonaga faqat yashil stikerlik avtomobillar haydalanishi mumkin bo'ladi. Keyingi ikkinchi buferli zonada demak faqat sariq stikerga ega haydovchilar harakatlanadi, qizil stikerli haydovchilar faqat shaharni katta nimamizdagi kolsvoy daroga deymiz, shundan tashqaridan faqat harakatlanish imkoniyatiga ega bo'ladi. Katta aylanma yo'llarda harakatlanish imkoniyatiga ega bo'ladi. Aylanma yo'llarda harakatlanadi. Qizil stikerlilar. Ular shahar ichiga kirish mumkin bo'lmaydi va albatta ularga vaqt beriladi, o'zining avtomobilni texnik holatini yaxshilab olish vazifasi ham qo'yiladi. Demak, sariq stiker olgan avtomobil egasi avtomobilni yaxshilab yashil stiker olishga harakat qilsa bo'ladi. Harakat qiladi, albatta qizil olganlar ham albatta yashil, sariq, yashil va sariq bo'lish harakat qiladi, chunki albatta shahar hududida harakatlanish ehtimoli, xohishi albatta o'ziga kerak. Qanday tartibga solinadi?
tartibga solinishi albatta bu to'liq inkubator kameralar qo'yiladi. Kameralar aynan agar qizil stikerlik masalan haydovchi o'sha sariq yoki yashil zonaga kiradigan bo'lsa unga belgilangan tartibda jarima to'lanadi va albatta bu yo'l harakati xavfsizligi va ekologik xodimlar tomonidan ham albatta ko'chalarda avtolar to'xtatib ularni doimiy nazoratga olinadi. Zo'r taklif sababi baribir biz tabiat farzandlarimiz toza sof havoni xohlaymiz shu kelajagimiz uchun jamiyat uchun ham va shu nuqtai nazardan mana jarayon hozir qaysi bosqichga ketyapti bu yerda demak shu bu birinchi jarayonni davomi marhamat mutaxassislar bu yerda avtolovning dvigatel va shassi raqamini uni haqiqiy va haqiqiy emasligini solishtirib ko'rishadi. Mana e'tibor qaratib bersangiz, birinchi bosqichda ham, ikkinchi bosqichda u haydovchi o'z haydovchilik o'rnini tark etgani yo'q. Demak, yana bir jihatni aytib o'tishimiz lozim. Mana shu raqamlashtirilgan innovatsion markazda transportni texnik ko'rikdan o'tkazish jarayonida haydovchi biror marta ham imkon darajasida ruldan voz kechmaydi, shu transportda o'tiradi, oxiriga qadar shu rulda o'tirgan holda barcha funksiyalarnidan o'tib ketaveradi. Uchta bosqichli ha bu yerda. Inson omili umuman istisno qilinganlik mana shundan oldinda aytganimizdek yo tanish bilishi yo boshqa qo'ng'iroq bilan masala hal bo'lmaydi. Hozir mana ko'rdingiz, mutaxassislarimiz bu jarayonda demak dvigatel va shassi nomerlarini solishtirdi, hamma holat to'g'ri kelganda demak u ma'lumotlarni tizimga yuklaydi, tizimga yuklaganda haydovchimizni qo'l telefoniga demak unga biriktirilgan nomer va davlat boji to'g'risida xabar keladi va to'g'riga qarab kassaga qarab harakatlanamiz. Demak bu yerda kassaga o'sha qilingan xizmatni haqqisini to'lab keyingi bosqichga yana yo'l oladi. Kassalarimizda ham barcha turdagi to'lovlar mavjud. Haydovchi xohlasa turli xil o'sha to'lov uslublaridan foydalanish mumkin, ya'ni o'sha elektron yoki plastik kartadan yoki naqd. Barchasi bu yerda mana mavjud. Va albatta bu haydovchilarga tanlov huquqini kengaytiradi va bundan keyingi bosqich demak biz yakuniy bosqichga o'tishimiz kerak. Yakuniy bosqich o'tamiz. Yakuniy bosqich qanday amalga oshiriladi? Yakuniy bosqich haydovchi bu yerda o'zining to'lovini amalga oshirgandan so'ng bu yo'lak bo'ylab harakatlanadi. Mana haydovchimiz to'lov amalga oshirdi va bu 3-chi bosqich, ya'ni yakuniy bosqichga qarab harakatlanadi. Biz albatta mana shu jarayonni ko'rsatishga harakat va aytish lozim transportlarga xizmat ko'rsatish jarayoni mana shunday yangi innovatsion raqamli tizimlar orqali soddalashtirildi, tezlashtirildi va imkon darajasida inson omilini kamaytirdi. Bu tizimdagi avvalgi o'sha fayzobod deganda tasavvur qiladigan turli xil o'sha tanish bilishli korrupsion tizimlarning oldini olish, umuman bartaraf qilishga erishildi. Bugungi fayzoboddagi bu avtomobillarga texnik ro'yxatdan olish, umuman ko'rikdan o'tkazish markazi bu tamomila shu mazmunni falsafasi jihatidan tamomila yangi markaz. Umuman bu yerda o'sha texnik ko'rik jarayonida bugun mamlakatdagi umuman bir muhim ustuvor masalalardan biri atrof muhit musaffoligi, shu ekologik soflikka alohida e'tibor qaratilganligi mana shu zamonaviy raqamli texnikalar, o'sha uskunalar yordamida aniqlanadi va eng muhim faktor o'sha transport vositalarini yana ham tartibga keltirish, umuman transport vositalarining holatini yaxshilashga ham xizmat qiladi. Sababi avtomobil egasi mana shu sariq, qizil kartochkalarni olgan egasi imkon darajasida shu yashil kartochka, yashil stiker olishga harakat qiladi. Yashil stiker bu demak o'sha tabiatga nisbatan shu munosib munosabat deganini bildiradi va biz eng yakuniy qismga keldik. Mana shu ko'rib turgan jarayonda avtomobillarga bu yakuniy stiker qo'yiladi va o'sha yerda ko'rgan ko'rik natijasi aynan shu yerda ayon bo'ladi va menimcha avtotransportga nomerlar ham taqilib yuboriladi shu yerda. Albatta mana bu 3-chi yakuniy bosqichda avtolov bu yerga kelib harakatlanganda yuqoridagi tablolarimizda boya siz bilan olgan nomerimizga qarab, ya'ni navbatimizga qarab uni nomer yonadi. Shu yongan demak yo'lakka qarab avtolov harakatlanadi. Va mana shu avtomobil mana shu bir nechta bu yerda xizmat ko'rsatish shoxobchalari joylashgan shu yerning o'zida bu yerda ham menimcha haydovchi ruldan tushmaydi. Mana hozir buni o'zimiz sizlar bilan guvohi bo'lamiz. Mana jarayon davom etyapti. Biz bilan birgalikda mana ko'rib turganingizdek parallel ravishda avtomobillarga texnik ko'rsatish jarayoni ko'rsatilyapti. Mana bemalol guvoh bo'lishingiz mumkin. Mana yakuniy qism o'sha boyagi raqam olgan haydovchi mana shu yerga yetib keldi.
bu yerdagi o'sha texnik ko'rikning yakuni, mana shu yerda o'sha raqamlarni qo'yish ishlari bajarilyapti. Mana bu yerdagi e'tibor qaratsangiz, bu xodimimiz ish joyi ham barcha qulaylik yaratilgan, ya'ni bu yerda uni davlat raqamlari va ro'yxatga olish hujjatini o'zi shu yerda onlayn bunga topshiriq keladi. Bu o'zi buni pechatlab, printerdan chiqarib, fuqaroga topshiradi. Va albatta o'sha siz aytgan stikerlar ham bu yerga unga onlayn bazadan kelib tushadi va o'sha stikerlarni hozir mana ish xodimimiz oynasiga taqiyapti. Raqam taqish jarayoni ketyapti va aytishimiz mumkin, mana shu bir necha daqiqaning ichida mana biz birgalikda mana shu transport biz bilan birgalikda yurdi, parallel ravishda mana yakuniy jarayoniga yetdi, shu ro'yxatga olishni va texnik ko'rikdan o'tkazishni va albatta biz bu yerdagi yangiliklarning keyingi bosqichi haqida keyingi dasturlarimizda batafsil xabar beramiz. Bu yerda yangi keyingi bir ma'lumotlar endilikda avtomobillarni ro'yxatdan olish va texnik ko'rikdan o'tkazish jarayoni bevosita uyga borib ham amalga oshirilsa bo'ladi. U haqida biz albatta keyingi dasturlarimizda aniqroq batafsil xabar berishga harakat qilamiz. Va mana ko'rib turganingizdek, yangi markazning imkoniyatlari haqida suhbatlashdik. Hozircha bizda shu. Rahmat studiya. Hamkasbim jurnalist Nazira Mambetsharipova poytaxtimizdagi Fayzobod mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan ichki ishlar bosh boshqarmasining ro'yxatga olish va diagnostika markazi faoliyati bilan yaqindan tanishdilar.